2018 yil 14 sentyabr Farg'ona viloyati hududi Sardor Turmanov Farg'ona chegara aylanma yo'llari orqali qo'shni davlatga o'tish harakatida yurgan chog'i davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Xo'sh, 20 bahorni qarshilagan bu bola nima uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan to'xtatildi? U qanday ishga qo'l urgan ediki, qo'liga kishan taqildi? Ko'rsatuv davomida ushbu masalaga oydinlik kiritamiz. Turmanov Sardor 1998 yil Toshkent viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta maxsus, vaqtincha ishsiz. Gap shundaki, 2018 yilning boshida Sardor Turmanov va uning bir guruh tengdoshlari ekstremistik mazmundagi video materiallarni tomosha qilishni odatga aylantirishadi va xorijdagi terrorchi tashkilotlar a'zolari bilan internet orqali aloqa o'rnatishadi. Buzunchi qo'yalar ta'sirida ongi zaharlangan Sardor va uning do'stlari bir-biri bilan doimiy aloqada bo'lib turish maqsadida Telegram ijtimoiy tarmog'ida birodarlar guruhini tashkil etadi. O'zbekistondan chiqib ketib, xorijdagi jangarilar safiga qo'shilishni reja qilishadi. Biroq ularning qabih rejasi amalga oshmaydi. Ekstremistik guruhlarga aralashib qolgan bu yoshlarning harakatlari huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan fosh etiladi va ular qonun oldida javob berishga majbur bo'lishadi. Yurtimizdagi tinchlik, xalqimizning esa kechirimliligi sabab mahalla fuqarolar yig'inining kafilligi bilan Sardor hamda uning sheriklari o'tashi lozim bo'lgan jazodan saqlab qolindi. O'tkazilgan sayyor sud natijasida ularga ikkinchi imkoniyat berildi. Qo'shni mahallada yig'ilish bo'ldi, shunda borib men o'zim kafillikka oldim. To'rt ovni ham. Bo'ldi, bundan keyin qaytamiz, bu ish qilmaymiz. Davlat uchun ishlaymiz, xizmat qilamiz degan. Bizlar yaxshi tomonga o'zgarsa kerak deb o'ylaganmiz. Ammo Sardor Turmanov berilgan imkoniyatdan to'g'ri xulosa chiqarmadi. Bir botgan botqog'iga qayta qadam tashladi. Bir imkoniyat berildi. Lekin Turmanov Sardor o'ziga bir xulosa qilmadi. Sababi uni olib chiqib mahallada bir necha bor profilaktik suhbat o'tkazganimizda ham undagi fikri yaxshi emasligi bilindi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlari rost ekan. Sardor bu gal ham o'z qilmishlarini tushunib yetmadi. O'tkinchi xoy havas va aldamchi va'dalarga ishonib oxiri voy yo'lni tanladi. U ikkinchi bor o'zining g'arazli niyatini amalga oshirish maqsadida 2018 yilning 14 sentyabrda Suriya davlatiga yo'l oladi. Iyun oyini oxirlarida telefon, ya'ni bu o'sha bozorga chiqib telefon oldim, Samsung Galaxy telefonini oldim. Telegram ochib kirganimda men o'sha oktyabr oylarida o'sha ta'kid va jihod katibasidagi anaqa yo'l qilib beradigan savol-javob administrator bilan gaplashganman. Birinchi aytdi, nima bo'ldi holatingiz? Bizga ozodlikdan cheklash berishdi, qo'yishdi dedim. Sani mahallangdagi bitta Jahongir degan ismli bola biz jamoatda hozir biz jamoatga kelib qo'shilgan. Seni tanirkan u dedi. Men senga yo'l qilib beraman dedi. Senga bola aloqaga chiqadi deb aytdi u. Yo'q, men avermiyo dedim. Men zapretim bor pasportimda dedim. Qanaqa zapret dedi. Biz sudlanganmiz, ozodlikdan cheklash bo'lgan, chiqa olmayman dedim. Qirg'izistonda bola bor dedi. Agar Qirg'izistonga o'zingiz chiqa olsangiz, men sizga bola olib chiqadi, pasport o'zingiz qilib o'zligisi Turkiyaga jo'natib yuborishadi. 1-2 kunda tayyor bo'lib turgan dedi, Farg'onaga yo'lga chiqasan. Vodiy Pitakka borib, u yerda Farg'onaga taksi gaplashib, Farg'onaga ketdim. Farg'onaga kirib kelganimdan keyin net nomerdan, zasekirichi nomerdan telefon olib qoldi. Telefonda gaplashsam, salom alaykum qildi bitta odam. Men musulmon birodariman, qayodasiz dedi. Farg'onani bilmaganim uchun taksiga berdim, qattaligim uchun turing dedi. U taksist bilan gaplashdi dedi. Shunaqa joydan mana Makronni oldi dedi. Makronni oldi, qoldirib keting. Bitta masjidda odam keldi, sumkamni oldi, mashinaga o'tirdi. Ular shu huquqni muhofaza qiladigan organ xodimlari ekan, meni olib ketishdi. Shu bilan davlatning ishonchi yu mahallaning kafillik asosida qilingan shuncha ishi havoga uchdi. Ha, yaxshilikni bilganga qil deyishgan. Ammo ko'ngli va didasi allaqachon qotib ulgurgan bunday kimsalarni to'g'ri yo'lga boshlashning imkoni yo'qligi yana bir bor o'z aksini topdi. Ha, oxiri yo'q bu yo'lda.
Sardor Turmanov kabi ikkinchi bor adashgan yoshlardan biri Saidnosir Saydaliyevdir. Saydali Saidnosir suddan keyin yo'qolib qoldi. U bola shu sud hukmi o'qilingandan keyin yo'qolib qoldi. Uni ancha ko'rmadim men. 15 kundan ortiq ko'rmadim. Keyin telefon olganimdan keyin bir ancha vaqtdan keyin, o'sha bir oylar o'tganidan keyin Saydali Saidnosirni ham Jahongir Qirg'iziston orqali Turkiyaga tortmoqchi bo'lgan ekan. Shunda tushib qolgan ekan. Saydaliyev Saidnosirxon 1995 yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta maxsus. Uni ham mahalla kafilligiga olgan edi. Ming afsuski, Saidnosir o'ziga berilgan bunday ishonch va imkoniyatdan foydalana olmadi. Bir qilgan xatosini qayta sodir etdi. Saidnosir Saydaliyev sud hukumi talablarini qo'pol ravishda buzib, 2018 yil iyul oyida Farg'ona viloyatiga boradi va aylanma yo'llar orqali Qirg'iziston Respublikasiga o'tadi. Shundan so'ng jihod qilib, jangovar harakatlarda qatnashish maqsadida 2018 yil 25-iyul kuni Suriyaga yo'l olgan vaqtida Bishkek shahrida Qirg'iziston Respublikasi huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Hozirda unga nisbatan mazkur mamlakat jinoyat kodeksining tegishli moddalari asosida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Endi masalaning ikkinchi jihatiga e'tibor qaratsak, xo'sh, mahalla fuqarolar yig'ini kafillik asosida Sardorni jazolanishdan saqlab qolgan ekan, uning keyingi qadam bosishini nahot nazorat qilmagan bo'lsa. Uyiga kirganmiz, onasi bilan gaplashganmiz, o'zi bilan gaplashganmiz, diniy idoralardan keldi, birga kirib chiqdik. Mana shu bayramdan oldin, sentyabr oyidagi bayramdan oldin birga kirib, tabriklab, bayramlar bilan, hayitlar bilan kirib gaplashib chiqqanmiz o'sha insonlar bilan ham. Lekin shunga qaramasdan baribir qandaydir o'zgarish bo'lmadi. Kafillikka olgan bo'lsa-da, undan keyingi vazifasini unutishgan ko'rinadi. Axir kimgadir ishonch bildirilsa, uning mas'uliyati ham bo'ladi albatta. Biroq mahalla fuqarolar yig'ini o'z vazifasiga e'tiborsiz qaraganki, Sardor ikkinchi marotaba xato yo'lni tanladi. Endi achinish bo'ladi, achinmaslik bo'lmaydi-ku, lekin bir yosh bola nobud bo'lishini ko'zi yopib tura olmadik biz. Shuni yo'lga solamiz deb o'yladik, lekin kech bo'lgan ekan. Kafil bo'lishdan oldin chuqur o'yladim, lekin Sardordan kutmagan edim. U qo'lga olingan payt uning yonidan 1900 AQSh dollari, ozroq so'm va sumkasidan harbiylar kiyimi topiladi. Bundan ko'rinib turibdiki, u jangovar holatga shay bo'lib yo'lga otlangan. Nazoratda turgan yigitning xatti-harakatlariga qattiq turilganda, uning uyali aloqa vositasidan foydalanayotganligidan boxabar bo'la olishganda, vaqtida bunga qarshi chora ko'rilib, Sardorning ikkinchi bor fikridan qaytib qolishiga yo'l qoldirilmaganda, endi balki hozir yolg'iz onaning bag'ri huvillab qolmagan bo'larmidi. Chiqib ketmayman sizni tashlab. Yetdim menga. Mana bunga ishonib. Endi haqiqatdan o'shga ketmasa ekan. Bu yo'ldan qaytdi deb ishonuvdim o'limga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham shunday holatlar, shunday fitnalar yuzaga keladiki, o'ldirayotgan odam kimni, nimaga o'ldirayotganini bilmaydi. O'ldirilayotgan odam nima sababdan o'ldirilganini bilmaydigan holat bo'ladi. Ya'ni shu darajada avj oladi. Mana shu narsalarga demak aralashib qolgan insonlar turli xil fitnalargagina uchgan toifa hisoblanadi. Shuning uchun birovni o'ldirish bahonasida yoki go'yoki kofirlarga qarshi jang qilaman degan turli xil demak vaj bahonalar bilan borib zulm qilish ham islom dinida qoralanadi va bu hech qanday bir islomdagi oliy tushunchalar bilan mutlaqo daxldorlik joyi yo'q. Har holda 20 yoshida kishi es hushini taniydi, yaxshi yomonni uncha-muncha biladi. Shunday bo'lsa-da, Sardorni diniy ekstremistik tashkilotlar tomonidan tayyorlangan darsliklar ko'zini ko'r qilib qo'ydi. Buni asosida, negizida bilimsizlik yotadi, diniy ma'rifiy jihatdan g'o'rlik yotadi va o'sha diniy ta'limotlarni ustoz ko'rmaganlik, ustoz ko'rmasdan, to'g'ridan-to'g'ri internetni o'zidan ya'ni turli xil g'oyalar bilan siyosiy tus berilgan holatdagi diniy matnlarni demak hech qanday bir siyosiy ongsiz yoki o'sha chuqur diniy bilimsiz, tahlilsiz o'qish o'rganishni oqibatida insonning ongida shakllanib qoladigan demak o'ziga
bir söz bilan aytganda demak o'sha ongini zaharlovchi fikrlar majmuasidan iborat holat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda ham keladi. Albatta bu din ilmdir. Shunday ekan har bir kishi o'z dinini nimadan olayotganiga, qaysi manbadan olayotganiga e'tibor bersin degan mazmunda hadislarda kelib o'tgan. Bizga o'rgatayotgan oyatlar, mana absolut oyat jihod farzi ayn degan oyati bor desa, o oyat bor ekan deb telefonga qarardim deb faqat tarjimasiga qarab mana bor ekan-ku deb ergashib ketganman-da. Bu narsani men endi o'qidim, ungacha bilmaganman-da. Tafsiriga qarab turib anaqa qilmaganmiz, faqat u tarjimasiga qarab turib va to'g'ri ekan deb ergashib ketdim. Bu dini tushuncha yo'q bo'lganda, uni dinni mazmunini tushunmaganman. Har bir inson bu jamiyatda yasharkan o'zidan yaxshi nom va yaxshi avlod qoldirishni istaydi, ammo doim ham hayot biz o'ylagandek kechavermas ekan. Noto'g'ri qadamimiz kun kelib o'z boshimizga yetishi aniq. Shu yangliq birgina Turmanovning noqobilligidan nafaqat yaqinlari, balki butun mahalla qo'y boshi ham bo'ldi. Menga ko'p jon kuydirib gapirgan odamlar ko'pchilik yuzini yerga qaratib qo'ydi, mahalla kafillik beruvdi. Ko'pchilik tushuntirishlar olib bordik. Gaplariga quloq solmay o'zimni yo'lim to'g'ri deb ketib qolganim uchun hammangizdan kechirim so'rayman. Bir toshga qayta-qayta qoqilsa, yana o'sha yo'ldan yursa, endi bu adashish bo'lmaydi. Bobolar tili bilan aytganda, har qanday noma'qulchilik bekorchilikdan kelib chiqadi. Tayinli bir ishi, shug'ullanadigan hech qanday foydali mashg'uloti bo'lmagan sardor ham, ayni shu sabablar tufayli endilikda qo'lni bigiz qilib ko'rsatishga loyiq. Hali g'or va hayotning achchiq chuchugini tatib ulgurmagan Turmanovning bu qadar o'z vatanidan sovib ketishiga nima sabab bo'ldi ekan? O'zi-ku mayli, ammo mushtipar onasining aybi nimada? Uni dunyoga keltirib, yedirib, ichirib ulg'aytirganidami? Ha, endi esa onaizorning ko'ngli chilparchin bo'lgan. Vaqtida o'g'lini bu yo'ldan qaytara olmaganiga o'zi ham ming pushaymon. Xatoim tushunib yetdim, boshqa bir xatoni takrorlamayman. O'zimga o'xshagan chiqib ketaman deb yurgan bolalarga ham aytadigan gapim shu yo'ldan qaytsin, qaytishini iltimos qilaman. Chunki ertaga u yoqqa borgandan keyin orqaga qayta olmay qoladi. O'zimiz tug'ilib o'sgan vatanimizdan asro joyi, tinchlik yetmaydi. Ketish niyati bo'lsa ham fikrini o'zgartirsin. O'zgartirishni iltimos qilaman. Menga o'xshab yoki hozir qiynalib o'tdi, qaytib kelganim qanchasi bo'lib ketyapti. Men shuna holatga tushishni xohlamayman. Bu yo'lni sarob deb gap ekanda, ya'ni ketaverasiz, ko'rinadi, suvni bo'ylaysiz, borasiz, yo'q bo'ladigan bir yo'lda. Yaxshiligi yo'q. Oxiri yo'q, o'lim yoki xorlik bo'ladi. Gar ota-ona farzandiga befarqlik qilar ekan, ertaga jigarbandi unga kutilmagan joydan o'zi bilib-bilmagan holda zarba berib qolishi mumkin. Hammamizga ma'lumki, ana shu vaqtda kech bo'lgan bo'ladi. Shunday ekan, hayot tashvishlarini bir chetga sura olib bo'lsa-da, tarbiya qilayotgan bolamizga sinchkov bo'laylik. Bo'lmasa, Sardor kabi yo'ridan adashib, ayni yoshlik chog'ini panjara ortida o'tkazishga majbur bo'lib qolayotgan yoshlarimiz soni yanada ko'payib ketishi hech gap emas. Mashonaligim etardim, nimadir deman. Bolalarni nazorat qilib turib, qayerga borasan, nima qilyapsan? Bolasan surishtirib, so'rab. Qachon qilardi? Nazoratni kuchaytirish bu yoshlarning tarbiyasida ota-onalarning zimmasidagi holat, lekin shunday bir vaziyatga ta'sir qilayotgan jihatlardan biri shuki, ayrim yoshlar demak ota-onani qarovisiz, tarbiyasisiz yoki oiladagi ayrim bir chunmovchiliklar yoki ajrimlar sababli demak bolalarni tarbiya davrida ma'lum bir bo'shliqni yuzaga kelishi oqibatida demak ularni turli xil guruhlar o'zlariga og'dirib olish holatlari kuzatilmoqda. Ha, toshga yomg'ir kor qilmas deganlaridek, ko'nglida zarracha ham iliqlik qolmagan kimsa uchun qancha yon bermang, u albatta o'z yo'lidan qaytmaydi. Buni birgina Turmanov Sardor misolida ham ko'rib turibmiz. So'nggi so'z o'rnida
Turmanov tomonidan sodir etilgan qilmishlar barchamizni ogohlikka chaqirishi lozim. Zotan mahallada kimningdir farzandi to'g'ri yo'ldan adashsa, bu fojia faqat o'sha oilagagina daxldor bo'lib qolmaydi. Yo'ldan adashgan o'smir yon atrofdagi tengdoshlariga ham ta'sir qilishi, fikru xayolini buzishi ehtimoldan xoli emas. Demakki, farzandi taqdiriga befarq bo'lmagan har bir inson, har bir mahalla ahli yoshlarining yurish-turishidan doimiy xabardor bo'lib turishi shart. Zero ogohlik davr talabi.